Biznesingizni kengaytirish uchun katta sarmoyaga ehtiyoj sezyapsizmi? Biroq yuqori foizli kreditlar sizga ma'qul kelmayaptimi? Unday bo'lsa, ekran qarshisiga yaqinroq keling. 2 daqiqa ichida foizlarsiz mablag'ni qayerdan jalb qilish mumkinligi haqida ma'lumot beraman. Daromadi yaxshi, uzluksiz faoliyat yuritib kelayotgan biznesingiz bor-u, uni yanada rivojlantirishga ehtiyoj sezyapsizmi? Ehtimol ishlab chiqarish hajmini kengaytirish uchun ish o'rnini ko'paytirish, yangi texnika yoki ko'chmas mulk sotib olishni o'ylayotgandirsiz. Tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi siz kabi tadbirkorlarning shunday orzularini ro'yobga chiqarish uchun ulushtorlik asosida hamkorlik qilish xizmatini taklif etmoqda. Bunda sizning biznesingizga pul yoki mulk ko'rinishida investitsiya kiritiladi. Bu qarz emas, nasiya savdo ham emas. Siz ishonchli va salohiyatli hamkorni biznesingizga sherik qilasiz. Ushbu xizmatdan 12 oydan beri faoliyat yuritib kelayotgan kichik va o'rta tadbirkorlik subyektlari foydalana oladi. Bunda 35 nafar xodimi bor o'rta biznes egalariga 5 milliard so'mgacha, 15 nafar xodimi bor, yillik daromadi 6 milliard so'mdan ortiq bo'lgan kichik tadbirkorlarga esa 3 milliard so'mgacha ulush yordami taqdim etiladi. Eng muhimi, hech qanday foiz yoki penya to'lamaysiz. Kompaniya faqat sizning foyda olishingizdan manfaatdor bo'ladi. Qo'shimchasiga imtiyozli davr ham taqdim etiladi. Mablag'larni 7 yil ichida o'zingizga qulay vaqtda kompaniyaga tegishli ulushni qayta sotib olish orqali qaytarishingiz mumkin. Mazkur xizmatdan foydalanish uchun kompaniyaning hududlardagi filiallariga yoki 71 kodi bilan 205 57 57 raqamiga murojaat qiling.